Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hamma sog' salomatmi? Charchamayapsizlarmi? Bugun Sam Agro Ilon kanaliga maxsus reportaj qilyapmiz. Bu yili, xudo xohlasa, mana uzum ko'chatlarimizni sotishni boshladik. Manzilimiz Samarqand viloyati, Paxtachi tumani, Guliston mahallasida. Navlarimiz Avatar navi, Lamborghini va Manikur Finger, uch xil navdan ko'chat qilganmiz. Tomiri gigant naviga ulangan. Mana, ko'rsatishimiz mumkin, mana shunaqa holatda bo'ladi, mana payvand qilingan. Bu ko'chatlarning afzallik tomoni, bu yil, bu ikkinchi yilgi shu holatda 2 yillik ko'chat bu. Buni 2 yilingiz, xudo xohlasa, agar yer oziqaga boy bo'ladigan bo'lsa, birdan nishona hosilini ko'rsatadi. Payvand qilingan narsa, mana shu payvand qilingan joyidan 3-4 pindik yerga qo'shib ko'mib yuboriladi, yerga qiya qilib. Bir ikki pindik qoldirilib ekilsa, juda ajoyib bo'ladi. Buni uzun qoldirish ham shart emas o'zi aslida. Navlarimizga kafolatlangan, yaxshi bog'lar qilinglar, biza xizmatdamiz. Pochta orqali, yana bittasi pochta orqali ham jo'natib berishimiz mumkin, qayerga bo'lishi qat'iy nazar. Telefon raqamlarimiz 99lik 160 54 55. Miqdori cheklangan. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilasa, holati mana shunaqa. Tomir sistemasi shunaqa.